Assalomu alaykum. Hurmatli hamyurtlar, aka-ukalar, bobo-bibilar, ota-onalar, opa-singillar. Mana bugun yangi videomizni chiqaramiz. Bir sevgi haqida she'r bo'ladi. O'zimni yozgan she'rimdan yangi she'r yozganman. Shuni sizlarga havola qilaman. She'r mabodo yoqsa shu taniqli hofizaga jo'natib qo'yasizlar. Chunki ular qo'shiq qilib aytsa, bir yanada baralla jarang sochsa, keyin yanada taniqli shoir bo'lishga erishaman. Bu amalni oshirish siz muxlislarga bog'liq. Unda ketdik. Surating o'chmadi yodimdan, sitamlar o'tmoqda jonimdan. Afsuski bir umr yonimdan ketganing alamli sevgilim. Ojizman diydoring ko'rmoqqa, tilsizman ahvoling so'rmoqqa. Hayotim yo'lidan yiroqqa ketganing alamli sevgilim. Bezdirib ayriliq zarbidan, to'ydirib hijronning jabridan. Sen kechib men g'arib bag'ridan ketganing alamli sevgilim. Uzilmay o'rtandi bu ko'nglim, sog'indim qirqkokil sunbulim. Naylayin unutmoq o'lim, ketganing alamli sevgilim.